Dramaturg, O'zbekiston xalq shoiri, O'zbekiston qahramoni Erkin Vohidov 1936-yilda Farg'ona viloyati Oltariq tumani Toshqo'rg'on ko'chasida tavallud topdi. Ota-onasidan 9 yoshida ayrilgan shoir Toshkentda tog'asining qo'lida tarbiya oldi. Erkin Vohidovning amakivachchasi Rano Vohidova shoir bilan bog'liq xotiralarini yodga oldi. Erkin akaning dadalari shu xonadonda tug'ilib, o'sib boyaga yetishgan. Onalari Toshkentli bo'lgan. Akalari Oltariqqa advokat bo'lib kelganda, onalari ham turmushga chiqmagan qiz bo'lgan akalari bilan birga kelishgan. Shunda bir-birlarini ko'rishib, yoqtirishib, turmush qurishgan. Shu turmushlaridan 3 bola bo'lgan, 2-tasi olamdan o'tgan ekan, bitta Erkin aka hayot bo'lib qolgan ekan deyim. Erkin akaning buvilari, meni ham buvim, enam Oydinxon degan ayol juda ham nima yaxshi ko'rgan ekan bu bolani. Ezma churug deb muncha ham ko'p savollaring voy deb ayamda ichlar bo'yicha shuna nima qilishgan ekan. Ezma churug bo'lgan ekan. Erkin akaning dadalari miyasida askolka bilan armiyadan kelgan, ancha qiynalgan. Bu masala juda ham og'ir bo'lgan. Olish mumkin bo'lmagan o'qdi. Erkin akaning onalarini akasi Toshkentga chaqirib davolatishgan. Shu bilan Toshkentga borib qolishgan bu. Erkin aka o'sha paytlarda 9 yashar bola bo'lgan. Shu o'shada shu boshidagi askolka nima bo'lib o'shada vafot etishgan. Keyin onalari ham 1 yildan keyin o'shada vafot etishgan ekan. Shu tog'alarini qo'lda Erkin aka katta bo'lib shu odamni nimasi bilan o'qib, uylanib, bola chaqali bo'lib ketishgan. Yaxshi tarbiya berganliklari uchun shu darajaga yetib kelishganda 68-yillari bizi xo'jayin shu universitetda dars berganliklari uchun bular menga xaridor bo'lgan. Erkin akam surishtirgan, kenna ham surishtirgan, suhbatlashgan. Keyin ular ma'qul qilgandan keyin mana dadamga yaxshi inson deb o'zlari bosh-qosh bo'lib zakisga oborib, to'yimni o'tkazishib, boshqa xonadonga oborib qo'yib. Mana u yangi ko'chib turmush qurganimizda yo'qlab borishib, mana ularni har bir yaxshi kunlarida, nima og'ir kunlarida, mana ham yonlarida bo'lib kelyapman. Farzand ko'rganlarimda, bolalarimda to'ylarida bosh-qosh bo'lishib to'ylarimni o'tkazishgan do'stlarim bilan, o'zidan katta yozuvchilar bilan, shoirlar bilan juda ham ko'p kelishardi. Bularda mana bu xonadonga O'lmas Umarbekov, Said Ahmad, E'tibor Oxunova, Gulchehra Jo'rayeva, Sayyora aka, Oxunjon Hakimov, Yo'ldosh Sulaymon, yana men bilmagan qancha insonlar kelib, mehmon bo'lib yotib ketishardi. Hamma rayonni kattalari kirib kelishardi. To'y bo'lib ketardi. Erkin akaning 3 qiz, 1 o'g'illari bor. Mana katta qizlari vrach, o'g'illari sharqshunos. Keyingi qizlari filolog, undan keyingisi yana vrach. Hammasi yaxshi xonadonlarga kelin bo'lgan, kuyov bo'lgan. Mana Erkin akaning evaralari bir-biridan shirin, bir-biridan yaxshi, aqlli, bilimli, og'ir, bosiq. Kuyovlar ham o'shanga yarasha, kelinlar ham o'shanga yarasha. Kenim hammasini o'zlari tanlab munosib ko'rganlarga berishgan, olishgan. Erkin akaning dadasi bilan men dedim, aka-uka bo'lishgan. 39-yilda dadam armiyaga ketgan. Bular 41-yilda ketishgan. Shu mobaynida umuman boshqa bir-birini ko'rishmagan.
İkililer yem armiyada buluşken, dedem armiyada kigende, aka ölü bugen, ağır peytle bugen, ona yem ölü bugen, opalar yem ölü bugen, kigenlerde bitti aka bitti opa koyanlıyım.